Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Ala qushchi xanjarini qinidan shartta sug'urib oldi. Xayolidan yoningda sheriklaring bo'lmasa, sen bilan olishib ko'raman degan fikr o'tdi. O'zini bosib, "Ne deb aljiraysan, qalandar?" dedi. "Ilm dargohida oltin ne qilur, tentak?" Qalandar qorong'ida sekin kuldi. "Bu ilm dargohida Jahongir tillalari ko'milmishdir, Mavlono. Amir Temur tillalari, tushingni suvga aytgan sen. Alloh gadoyi, dur va javohirlari ham bordir. Yashirmoqdan foyda yo'q, Mavlono." Ala qushchi nima qilishini bilmay, bir zum lol bo'lib qoldi. Bu junun sifat devona tillaning daragini qaydan eshitdi? Uni bu yerga kim yubordi? Yonida kimlar bor? Qalandar qorong'ida gumbazga o'xshagan quloqlik boshini chayqab, "Mavlono Ala qushchi" dedi istehzo bilan. "Kim sizni yo'lbars bilan olishgan sher yurak Ala qushchi dedi. Shamni yoqing. Shoir Qalandar bu dargohga qora niyatda kelsa, boya pichoqlab tashlar edi sizni." Qalandarning so'zida jon bor. Rasadxonaga bildirmasdan kirgan odam g'aflat uyqusida yotgan Mavlononing boshini tanadan judo qilishi hech gap emas edi. Ala qushchi qorong'ida paypaslab tokchaga o'tdi va kechasi o'chib qolgan shamni yoqdi. Uning zaif shu'lasida kutubxonaning devorlaridagi zarxal naqshlar, jamollardagi kitoblarning tillakori jildlari yaltillab ketdi. Qalandar qarnoqiy, egnida quroq janda, boshida uchlik eski quloq, devsifat qomati bilan hamon eshikni to'sib turardi. U qo'l qovushtirib ta'zim qildi. "Assalomu alaykum, ustod." Bu safar u Mavlono ham demay, "Ustod" dedi. Anov darveshlardan o'rgangan firibgarlikmi bu, yo burungi Qalandar qarnoqiyning samimiyligimi? Ala qushchi qo'lidagi shamni balandroq ko'tarib uning yuziga tikildi. Soch-soqollari o'sib ketgan Qalandar chuqur botgan uyqusiz ko'zlarini olib qochmay qattiq qadalib turardi. Devday qomati va juldur kiyimlariga qaramay, Qalandarning soqol bosgan ozg'in yuzida, uyqusizlikdan kirtayib qolgan ko'zlarida alamli bir dard, qandaydir majruhlik bor edi. Uning boshiga tushgan savdolar Ala qushchining esiga tushib, ko'ngli sal yumshadi. "Kel, Alloh gadoyi, o'ltir." Qalandar tez yurib kelib uning qo'lini oldi va labiga bosdi. "Bunga ne bo'ldi? Nechun bunday qiladi? Yuqoriga o't, o'ltir, Qalandar." Qalandar rahmat degan ma'noda bosh irg'ab, "Kechirgaysiz, ustod" dedi. "So'zni oltindan boshlab sizni hayratga soldim." "Oltin, oltin, bu so'zni qaydan topding, Qalandar?" "Sabr qilgaysiz, ustod. Avval sizga bir savolim bor." Qalandar g'amgin ko'zlari bilan Ala qushchining ko'zlariga tikildi. "Sizday allomai zamon faqirni kim deb, qanday odam deb bilursiz? Dar haqiqat, bu odam kim o'zi? Olis yassidan kelib, oldin navkar bo'ldi, keyin qilichni qalamga, suvoriy savutlarini ilm ahlining kamtaran liboslariga almashtirib, talibi ilm bo'ldi. So'ngra madrasani tark etib, xilvatga kirdi. Alhol, boshida echki terisidan tikilgan eski quloq, egnida juldur janda, uning oldida sajda qilib turibdi." Ala qushchi yelkasini uchirdi. "Bir so'z aytmoqqa tilim loldir, Alloh gadoyi." Qalandar og'ir xo'rsinib, "Faqir bu chappa dunyodan haqiqat izlab topolmagan adashgan bandadur men, ustod," deb xitob qildi. "Avvalam sohibi toj Mirzo Ulug'bekdan ilmga madad istab kelib, madad topmadim. Yurtimdan ayrilib, bevatan bir musofir, kulbasiz bir daydi it bo'ldim. Haqiqat deb kirmagan ko'cham, bosh urmagan eshigim qolmadi. Axiri, ahli Alloh gadolariga ixlos qo'ydim. Va lekin, ne chora, gadolar emas, tilida hamdu sano, dilida fisq fujur gumrohlarni ko'rdim. Endi, xoh inoning, xoh yo'q, haqiqat izlab, tag'in dargohi ilmga keldim, ustod." Qalandar to'satdan ovozi dars ketib jim qoldi. Uning samimiyligiga shubha qilish qiyin edi. Lekin Ala qushchi zo'raki kuldi. "So'zingda mantiq yo'qdir, Qalandar. Haqiqat qidirib keldim deysan, va lekin haqiqat emas, oltin qidirasan. Buning boisi shulkim, bu oltin boshingizga yetib, yostig'ingizni quritadur, Mavlono." "Menda oltin borligini qaydan bilasan? Ayt, darvish." "Yo'q. Avval siz so'zlang, ustod. Bu dargohga Amir Temur oltinlari ko'milganini birovga aytgan edingizmi?" Ala qushchi beixtiyor,
Xoja Salohiddin zargar deb yubordi. Nahot, Qalandar labini tishlab, boshini sarak-sarak qildi. O, Mavlono, Mavlono, sizda yetuk donishman bu ishda sabiylik qilibdir. O qari tulki bu sir asrorni hazratlarga yetkazgandir. Oltinni yashirib, darhol qochmog'ingiz darkor. Bilaks, oltinni tortib olib, o'zingizni yo'q qiladir ustod. Yo darig, soch-soqoli o'sib, ko'zlari yonib turgan bu majnun sifat darvish chin so'zni aytmoqdami, yo qalloblik bilan uning sir asrorini bilib olmoqchimi? Lekin Salohiddin zargar, yo'q, bu darvish yolg'on so'zlamas. Uning ko'nglidagi shubhalarni sezgan Qalandar qovog'ini soldi. Faqir, yorug' dunyoga kelib ikki odamdan yomonlik ko'rmadim. Biri Davlatpanoh Mirzo Ulug'bek, biri siz og'a. Huzuringizga bosh egib kelmoqdan maqsad yaxshilikka yaxshilik qilmoqdir. Bu niyatimga shubha qilsangiz, darhol orqaga qaytaman ustod. Qalandar buni qandaydir o'ksib gapirdi-yu, ala qushchining ko'nglidagi so'nggi shubhalarini to'zg'itib yubordi. Ko'zini Qalandarning g'amgin ko'zlaridan uzib, javondagi kitoblarga qaradi. Sen tilla va javohirlarni aytding, Qalandar. Va lekin tilladan aziz bu boylikni ne qilamiz? Kamina bosh olib ketsam bu noyob xazinaning taqdiri ne bo'ladi? Qalandar boshini ko'tarib, jamonlarga uzoq tikildi. Janob Nizomiddin Xomushning makruh kitoblar to'g'risida aytgan tahdidli so'zlari esiga tushdi. Yashirmoq kerak. Bu hisobsiz xazinani qayga yashiramen? Qanday yashiramen, Qalandar? Sandiqlarga solib, boshqa shaharlarga olib ketmoq darkor. Qaysi shaharga olib boramen? Mirzo Abdullatov taxtga o'ltirsa, uning qo'li yetmagan shahar qolurmi? Har nechuk, bu dargohdan olib ketmoq darkor. Qalandar boshidagi quloqini to'g'irlab, bir daqiqa o'ylanib turdi. So'ng, ala qushchiga qaramay, rasadxonada tashqariga chiqa turgan laxim bormi deb so'radi. Ala qushchi xiyol ikkilanib turgach, bor deb javob berdi. Oltinlarni olib, men bilan yuring, dedi Qalandar buyruq ohangida. Bir joyga boramiz, ustod. Qayga? So'ramang, oltinlarni oling. Qalandarning amri ala qushchining ko'ngliga yana g'ulg'ula solsa ham, u tavakkal qilib, javonga narvon qo'yib, kitoblar orqasiga yashirgan tilla va javohirlarni ola boshladi. Qalandar piyoladay-piyoladay quyma oltinlarni qo'lida salmoqlab ko'rib, Xurjunining ko'zlariga joylarkan, bu boylikni yashirgan xufiya joyingiz shumi? Barakalla sizga Mavlono, deb kulib qo'ydi. U oltinlarni joylab bo'lib, lahim qayda, boshlang Mavlono, deb amr qildi. Uning dag'al buyrug'i ala qushchiga yana sovuq eshitilsa ham, endi chekinish payti o'tgan edi. U qo'ynidagi xanjarini to'g'irlab qo'ydi-da, shamni qo'liga olib, eshikni ochdi. Tik zinalar qorong'i yo'lkadan yer osti yo'liga olib tushar edi. Birinchi oshxonaning yon tomonida torgina yertola bo'lar, yertolaning o'rtasida tegirmon toshiga o'xshagan yumaloq tosh bilan yopilgan quduq bor edi. Quduq chuqur emas, nari borsa 10-15 gaz bo'lib, uning bir tomonidan odam arang sig'adigan tuynuk ochilgan edi. Tuynukka kirib, yer ostidagi tor, ilon izi lahimdan o'tilsa, Ko'hak tomondagi soyga chiqilar edi. Lahimni butun Movarounnahrda faqat ikki kishi, Mirzo Ulug'bek bilan ala qushchi bilar, lekin ala qushchi ham unga umrida bir marotabagina tushgan edi. Bismillahir Rahmonir Rahim. Og'iz burnini shohi qiyiqcha bilan o'rab olgan ala qushchi beliga arqon bog'lab quduqqa birinchi bo'lib tushdi. Suvi tizzadan keladigan quduq zax, muzday sovuq edi. Ala qushchi quduq devorlarini paypaslab tuynukning og'zidagi toshni olib tashladi. Zimiston ungurni ko'rganda vujudini qamrab olgan noxush tuyg'uni arang yengib tuynukka kirdi. Qurilibdiki, odam bolasi bosh suqmagan qambar lahim o'rgimchak uyasi bilan qoplangan, zax devorlarida qandaydir hasharotlar, kaltakesaklar, qirqoyoqlar o'rmalab yurar, qo'lansa mog'or hidi dimoqqa gup-gup urardi. Ala qushchi qo'lida sham, oldinda engashib borarkan, shamdan qochib devorlarda izg'ib qolgan hasharotlarni ko'rib, ichirg'anib ketdi.
Bir safar ilonday sovuq, shilimshiq bir narsa bo'yniga shalop etib tushdi-yu, tirnoqlarigacha zirqiratib yubordi. Qalandar esa hech narsani parvo qilmay, ketma-ket xurjun sudrab kelar, o'xtin-o'xtin, go'yo jadallang mavlono deganday kifti bilan ala qushchini yelkasidan turtib qo'yardi. Nihoyat, zimiston tor yo'lak tugab, katta g'adir-budur tosh yo'llarida ko'ndalang bo'ldi-yu, ular taqqa to'xtashdi. Qalandar bilan ala qushchi oyoqlarini yerga tirab, kiftlari bilan toshni azot ko'targan edi. U ohista qo'zg'alib, to'satdan gurs etib ag'darildi-yu, dimoqqa gup etib, musaffo havo urdi. Lahim terak bo'yi keladigan jarga chiqqan jardagi toshloq soyada. Ular soyga tushib, ikkovlashib katta toshni joyiga qo'yishdi-da, jar yoqalab ketishdi. Ala qushchi hayron edi. Qalandar qarnoqiy Samarqandga emas, bilaks Urgut tomonlarga yo'l oldi. Sal o'tmay o'nga burilib, Obirahmat arig'ini yoqalab ketdi. Oysiz, zimziyo tunda yurish qiyin. Oyoq ostidagi toshlar g'achir-g'uchir qilar, ariq bo'yidagi tol shoxlari yuzlariga urilar, Qalandar esa hech narsaga parvo qilmay, tobora jadallab borardi. Bu telba darvesh uni qayga yetakladi? Niyati pokmi o'zi? Pok bo'lsa, qayga borishlarini nechun pinxon tutadi? Ana, oldinda qandaydir bog'lar ko'rindi. Pastda, soy bo'yida tegirmon navlaridan quyilgan suvning bir maromda shovullashi eshitildi. Ular tegirmonga yetmay, katta bir bog'qa kirishdi. Va allaqanday tokzorlardan, hali ko'milmagan anorzorlardan o'tib, qir yon bag'rida joylashgan qishloqqa kirishdi. Keyin yana o'nga burilib, tor ko'cha bo'ylab ketishdi. Nog'ora tepa, xayolidan dedi ala qushchi. Ko'chalar shunday tor va qing'ir qishiq ediki, ikki tuya ro'paro kelsa o't olmas edi. Ko'cha yuzidagi uylar, paxsa devorlar, qo'l cho'zsa tegadigan boloxonalar go'ristonday jimjit. Hovlilardan tiq etgan tovush eshitilmas, ahyon-ahyondagina pasqam darvozalar orqasida itlar irillar, qo'ylarning tapir-tupiri eshitilib qolardi-yu, yana jimlik cho'kardi. Ular borayotgan tor ko'cha kichikroq maydonchaga olib chiqdi. Maydonchaning qibla tomonida balandgina tepalik bo'lib, uning etagida ikki tupsada ko'zga chalanardi. Qalandar qarnoqiy u yoq bu yoqqa qarab olgach, ala qushchiga yuring deb imo qildi-da, maydonchadan chopqillab o'tib, sadalar ostida to'xtadi. Qirning old tomoni go'yo pichoq bilan kesilganday tikka chopilgan bo'lib, o'rtasida ungurday bir narsa qorayib turardi. Qalandar oyoq uchida yurib borib, ungurning temir qoplangan eshigini 3 marta sekin qoqdi-da, o'zini yana sada panasiga oldi. Sal o'tmay eshik g'ichirlab ochilib, lahimning tuynugiday zimziyo tuynuk ko'rindi. Qalandar ala qushchini qo'lidan ushlab, ikki bukilganicha qorong'i ungurga sho'ng'idi. Assalomu alaykum otaxon. Ungurning to'pkarisidan allaqanday vazmin va yo'g'on ovoz eshitildi. Va alaykum assalom. Ala qushchi Qalandarning orqasidan qorong'i tuynukka kirarkan xayolidan bir lahimdan chiqib, boshqa lahimga kirdikmi? Degan fikr o'tdi. Bu junun sifat devona qay go'ristonga boshlab keldi. Ular chindan ham lahimga o'xshagan kambargina zimiston yo'lkaga kirgan edilar. Yo'lkaning oxirida milt-milt yongan shula ko'rinardi. Ular shulaga qarab yurdilar va uzun tor yo'lakdan o'tib, shifti qubbasimon qilib yasalgan katta g'orga kirdilar. Tokshadagi moychiroqning xira shulasida ulkan g'or qandaydir vahimali tuyulardi. Oldinda borayotgan Qalandar to'xtab, "Mana, kamina aytgan Mavlono ala qushchi huzuringizga qadam ranjida qildilar, Hazrati Temur bobo", dedi. Nimqorong'i g'orning bir burchidan boyaki vazmin tovush eshitildi. "Assalomu alaykum Mavlono, faqir kulbamizga xush kelibsen, o'g'lim Alauddin". Hayratga tushgan ala qushchi ko'ngli g'alati bo'lib oldinga o'tdi. "Va alaykum assalom buzrukvor. Borakalla Mavlono, qani yuqoriga o't". Ko'zlari qorong'iga o'rgangan ala qushchi atrofiga qiziqsinib qaradi. Ular kirgan joy baland tepalikning yon bag'riga o'yib kirilgan katta g'or bo'lib, ikki yonida yana ikkita kichikroq ungurlar ko'rinar edi. Yo'lakdan kirgan joydagi ungurda temirchilik asbob-uskunalari, bosqon va sandon, uning tagida og'ir bolg'a
va cho'kichlar, uzun temir qisqichlar, omburlar yotar, chap tomondagi g'orda qozon tovoq, qumg'on, choydish, har xil obdastalar va boshqa ro'zg'or buyumlari terib qo'yilgan edi. Katta g'orning to'rida, po'stak yozilgan supada, boshiga chambarak kigiz qalpoq kiygan, ko'pdan beri qaychi tegmagan qalin soqoli, ko'ksiga tushgan bir chol, qo'lidan ayaki, qo'y terisidan tikilgan keng po'stinga o'ranib, chordana qurib o'tirardi. Cholning orqasidagi tekis chopilgan devorga ikkita qilich va qalqon osilgan, qilichlarning o'rtasidagi tokchada qandaydir eski kitoblar ko'rinardi. G'orga hayrat bilan tikilib qolgan ala qushchining esiga nogahon Urgut tog'larida Mirzo Ulug'bek bilan ov qilib yurganlarida ko'rgan bir g'or tushdi. U ham xuddi mana shunga o'xshar, zimiston kambar lahimdan qo'rqmay o'tib borilsa, xuddi shunday keng g'orga kirilardi. G'orning devorlari va qubbasimon shifti go'yo inson qo'li bilan yasalganday silliq, oppoq marmar toshlardan barpo bo'lgan edi. To'satdan ala qushchining miyasida bir narsa yarq etganday bo'ldi. Xazinani o'sha g'orga yashirmoq darkor. Uning xayolini cholning "Nechun talmovsirab qolding, Mavlono?" degan ovozi bo'ldi. "Qani, o't bu yoqqa." Chol o'ng tomondagi ustiga po'stak tashlangan katta to'nkani ko'rsatdi. "Tortinmay o'ltirgaysan, Mavlono. Bu to'nkada osiy bandaning adashi, sohibqiron Amir Temur o'ltirib, mana bu kosada." Chol qo'lini cho'zib, kitob terilgan tokchaning ostidan katta mis kosani oldi. Mana shul kosada faqirga boda tutgan. Faqir esa unga nasha chektirgan men, Mavlono. Ala qushchi endigina Usta Temur Samarqandiy degan mashhur temirchining g'orida turganini tushundi. Amir Temur lashkarida xizmat qilgan bu odam to'g'risida ala qushchi ko'p g'alati hangomalar eshitgan, lekin o'zini ko'rmagan edi. Ala qushchi tavozi bilan qo'l qovushtirib, chol ko'rsatgan to'nkaga o'tirdi. Qalandar esa cholning yoniga cho'nqaydi. "Ha, Mavlono ala qushchi," dedi chol. "Siz Muzaffar Fotih, Amir Temur Ko'ragoniy o'ltirgan to'nkada o'ltiribsiz. Amir Temurdan so'ng bu to'nkada uning farzandi Xoqoni Said Shohruh Mirzo o'ltirgan edi." Chol sirak, lekin o'siq qoshlarini silab, miyig'ida kulimsiradi. "Ul zoti sharaf quyma oltin olib kelib turkum, qiblagoh Amir Temurga yasagan qilichday qilich yasab berarmish men. Bilmaydurlar kim, qilich yasamaslikka ont ichgan men." Orada ham ala qushchining qulog'iga allaqanday mishmishlar chalingan edi. Go'yo Shohruh Mirzo Samarqandga tashrif buyurganida mashhur bir temirchiga qilich buyurgan, temirchi esa qilich yasashdan bosh tortgan. Shohruh Mirzo darg'azab bo'lib, uni dorga osishga buyurgan. Lekin Mirzo Ulug'bek aralashib, temirchini o'limdan olib qolgan. Ala qushchi cholning qora qurum bosgan sirajin yuziga, paxmoq qoshlari ostidagi tirak ko'zlariga hayajon bilan tikildi. Cholning keng yuzi, ko'ksiga tushgan oppoq soqoli, kuch yog'ilib turgan baquvvat jussasi, tizzasiga tirab o'tirgan qoq suyak qo'llari xuddi cho'ng qoyadan o'yib yasalganga o'xshar, vujudidan bo'lakcha bir mardonavorlik, iroda, kuch yog'ilib turardi. "Ont ichmog'ingizga ne sabab bo'ldi, otaxon?" dedi ala qushchi. Chol qurum bosgan sirajin yuzini bujmaytirib, qo'lini siltadi. Buning hangomasi uzoq inim. Alqissa, kamina Amir Temur lashkarida aslaha soz edim. Usta Temur Samarqandda yasagan qilichlarning dong'i Yamandan Yasangacha ketgan edi o'g'lim. Bir kun sohibqiron bir qilich buyurdi. Sopi oltindan, o'zi po'latdan bo'lsin. Chopganda toshni kessin dedi. Yasadim. Shunday qilich bo'ldiki, Amir Temur qo'lida to'nkaday toshni yog'dek kesdi. Sohibqiron xushnut bo'lib, egnimga zarbov to'n yopdi. Ammo falakning gardishini qarang, Mavlono, sal o'tmay ul shohi beshafqat osiy banda yasagan shul qilich bilan Ko'ksaroy maydonida yolg'iz og'am birdan bir jigargo'shamning kallasini oldi. Chol ko'zlarini yumib, lablarini pichirlatib tilovat qildi va yuziga Fotiha tortdi. Jigargo'sham sarbadorlar sarkardasi edi, Mavlono. Ko'kragida sher yuragi bor edi. Faqirga hamisha aytur edi: "Inim Temur, qo'y shul hunarini.
Kimki shoxlarga qilich yasab bersa, gunohi azimga qoladur. Tongla mahsharda jazosini tortadur, der edi rahmatli. Yo'q, ko'nmagan edim. Ul sohibqironning shirin kalomiyu tortiqlariga uchgan edim. Ammo bu yumushim Parvardigori olamga maqbul bo'lmagan ekan, axiri jazoimni tortdim. O'zim yasagan qilich bilan o'z jigargo'shamning boshi olinganini ko'rdim. Og'amga qo'shib yana 32 mart o'g'lon, 32 sarbadorning boshini tanadan judo qildi. Ha, o'g'lim, o'zim yasagan qilich to'kkan jigargo'shamning qonini ko'rdim. Ko'rdim-da, bir tunda Amir Temur inom etgan hamma saroparlarga o't qo'yib, boshimni olib tog'larga chiqib ketdim. 4 yil boshimga quloq, ustimga janda kiyib, bu yog'i Badaxshon, bu yog'i Balx, undan narisi Hirot va Bag'dod, Makka va Mukarrama barini darbadar kesib chiqdim. Endi o'z elimni ko'rmoq nasib bo'lmas, suyaklarim yot ellarda kalxatlarga yem bo'lar deb o'ylagan edim. Yo'q, devonaning ishini Xudo o'nglar ekan bolam. Ul berahim shoh chino mochinga yurish qilib, o'tirar ustida dori fanodin doril baqoga rixlat etib tur degan xabar yetdi. Osibanda o'z yurtining qadrini musofirlikda bilar ekan o'g'lim. Bul xabarni eshitdim-u, belni mahkam bog'lab, qo'limga asoni olib yo'lga tushdim. 12 oy u 5 kun deganda ko'zimga Movaraun Nahr sarhati ko'rindi. Jayxonga yetib, behush yiqildim bolam. Chol qora-qora yo'g'on barmoqlari bilan ko'z yoshlarini sidirib tashlab, sukutga cho'mdi. Alaqushchi yer ostidan qalandarga qaradi. U ham soqolini tutamlab, bir nuqtaga tikilib o'tirar, o'z yurtini eslab, o'ksingan bo'lsa kerak, sunik yuzida tiran bir mahsullik aks etardi. "Mavlono Alaqushchi", dedi chol. Allo gadoyi qalandar sir asrorning bir chetini ochdi. Faqir ilm dargohidan suv ichmagan men. Ammo Hirot u, Bag'dod u Damashqda ko'p madrasai oliylarda hovli supurib, ko'p donishmandlarning xizmatlarini qilgan men. Pur hikmat suhbatlaridan bahramand bo'lgan men. Alqissa, ne xizmat darkor bo'lsa, ayamas men bolam. Alaqushchi qo'llarini ko'ksiga qo'yib ta'zim qildi. Ming-ming rahmat sizga vallomat. Siz Shahzoda Mirzo Abdullatov taxt toj ishqida Movaraun Nahrga bostirib kirganidan voqif tursiz. Chol bosh irg'adi. O'z padariga qilich ko'targan zurriyot, inshaalloh, Haq taoloning qahriga yo'liqur, Mavlono. Inshaalloh, duoingiz mustajob bo'lg'ay. Ammo Davlatpanoh Mirzo Ulug'bek Movaraun Nahrda 40 yil hukm surganida rasadxonaday jami'ul ulum barpo etib, ko'p pur hikmat kitoblar, ko'p noyob qo'lyozmalar, ko'p ilm durdonalarini to'plagan erdi. Endi bu nodir xazina xavf ostida turibdi. Bu ilm xazinasini johil gumrohlardan saqlamoqni Mirzo Ulug'bek kamina zimmasiga yuklagan erdi. Mirzo Ulug'bek chol ko'zlarini yumib uf tortdi. Hay attang, shunday zukko odam, quzg'un sarkardalariga ishonib, qarigan chog'ida ko'p pand yedi. Ko'nglingizga kelmasin Mavlono, ammo urush bahona bu amiru umaro kafangado qildi biz bechoralarni. Javr bo'lganda bizday kambag'al hunarmandlarga javr bo'ldi o'g'lim. Alaqushchi qizarinqirab yerga qaradi. Ne chora? Usta haq, bu urush yolg'iz fuqaro emas, ustodning o'z boshiga ham ko'p musibat soldi. Qalandar o'rnida bir qo'zg'alib, "Otaxon" dedi. "Hozir bu so'zdan foyda yo'q. Ilm xazinasi xavf ostida qolgandir." Bas, usta kaftini uning tizzasiga qo'ydi. "Qancha sandiq lozim deding?" 15-20 sandiq bo'lsa kifoya. Qachon tayyor bo'lmog'i kerak? Qanchaki tez bo'lsa, nur ustiga a'lo nur, dedi Qalandar va xurjunga imo qilib qo'shib qo'ydi. Tillani ayamasmiz, otaxon? Tilla so'zini eshitgan chol ijirg'anib yuzini burishtirdi. U o'siq qoshlarini silab, xiyol o'ylangach Qalandarga yuzlanib, "Ertaga shomdan keyin bir xabar olursen, o'g'lim", dedi. "Rahmat, buzurgvor, buni ne qilurmiz?" Qalandar xurjunni ko'rsatib kuldi. "Ichi to'la oltin, ko'mmoq darkor." Chol shunday deb qibla tomondagi qorong'i xonaga ishora qildi. "Olib kirib ko'mgaysen. Faqirga oltin ne, temir ne farqi yo'qdir." Qalandar xonaqoqdagi temir tersaklarni bir tomonga surib, tizzadan keladigan chuqur kavladi. Tilla va javohirlarni chuqurga xurjuni bilan ko'mib, ustiga tuproq tortdi-da, temir tersaklarni uyib qo'ydi.
Alaqushchi usta Temur Samarqandiy bilan xayrlashib, Qalandar ikkovlon g'ordan chiqargan, go'yo yelkasidan tog' qulaganday yengil tortdi. Tashqarida hamon sovuq bo'ron uvullar quturar edi. Shamol kuchayib bulutlar tarqagan, osmon g'uj-g'uj yulduzlarga to'lib ketgan edi. Tong yaqin bo'lsa kerak, har joy har joyda xo'rozlar qichqirar, itlar hurar, eshaklar hangrardi. Ular kelgan yo'llaridan orqaga qaytishdi. Jarlikdan chiqib, rasadxona darvozasiga yaqinlashganlarida oldinda borayotgan Qalandar ala qushchini qo'lidan shap ushlab yo'l yoqasidagi chinor panasiga tortdi. Darvoza tomondan kimdir "Haq do'st, yo Alloh" deb g'ing'illab kelardi. Qalandar ala qushchini panada qoldirib, o'zi darveshning yo'lini to'sdi. "Ha, Qashqir, bu yoqlarda ne qilib tentirab yuribsen?" Qashqir bir nima deb bo'ng'illadi. Bilib qo'y g'ilay, sen qashqir bo'lsang, men yo'lbars bo'lurmen. Agar ayg'oqchilik azmida yurgan bo'lsang, g'ilay ko'zingni o'yib olib, o'zingga osha turmen. O'qdingmi? Darvesh javob bermay, o'zicha so'kindi-da, to'tiqushdek sayraganicha bog' maydon tomonga o'tib ketdi. Qalandar bir lahza kutib turdi. So'ng ala qushchining yoniga qaytib, "Ehtiyot bo'lmoq darkor, Mavlono" dedi. Shayx hazratlari ayg'oqchi ustiga ayg'oqchi qo'yib turdi.